Yodingizda bo'lsa, avvalgi dasturlarimizda Qashqadaryoda o'quvchi kaltaklangani xususidagi lavhani efirga uzatgan edik. Muxbirimiz o'rganish jarayonida o'quvchini aynan kim tomonidan kaltaklanganligi mavhumligicha qolganini ta'kidlagan edi. Voqeaga yanada oydinlik kiritish maqsadida ijodiy jamoamiz Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi hamkorligida holatni o'rganishga harakat qildi. Yodingizda bo'lsa, Qarshi shahridagi 27-chi umumta'lim maktabida 8-chi sinf o'quvchisining yuqori sinf o'quvchilari tomonidan kaltaklangani xususida xabar bergandik. O'sha paytda lavhani tayyorlash jarayonida o'quvchini kim kaltaklagani mavhumligicha qolib, keyinroq mavzuga yana qaytishimizni ta'kidlagandik. Vaziyatni o'rganish jarayonida voqealar butunlay boshqa tomonga o'zgargani, olib borilgan surishtiruvlar, kuzatuv kameralaridagi yozuvlar va guvohlarning ko'rsatmalari asosida holat maktab hududida sodir etilmaganligi ta'kidlanganidek, bola yuqori sinf o'quvchilari tomonidan kaltaklanmaganligining oydinlashganiga guvoh bo'ldik. Voqea yuzasidan surishtiruv ishlari olib borildi. Bu o'quvchilarni maktabga nechida kelib, nechida ketganini ham kuzatuv kameralarida tushgan, bularni ham ko'rib o'tdik. O'quvchilarimizni shu maktabda 9 sinf o'quvchilari o'quvchi ko'rsatib o'tgan o'quvchilar bunga aloqasi yo'qligi aniqlandi. Kuzatuv kamera yozuvlariga e'tibor beradigan bo'lsak, bola maktabda odatiy kunlardagi kabi kelayotganini va binoga kirganidan so'ng to'satdan tobi qochib qolganini ko'rish mumkin. Bu kuchayib oldida yordam bering dedi. Keyin birozdan so'ng yiqildi-da. Shu bolalar urushdi mana dedi. Orqaga o'tgandim bolalar urushdi deb javob berdi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi hamkorligida holatni o'rganar ekanmiz. Profilaktika inspektorlari va psixologlar tomonidan voqeaga aloqador har bir jihat e'tibordan chetda qolmagani, o'quvchidagi jarohatlar qay tartibda ortirilgani, sinchkovlik bilan o'rganib chiqilgani ma'lum bo'ldi. O'rganishlarga ko'ra holat yuzasidan jinoiy ish ochilgani aytildi. 2022 yil 2 noyabr kuni Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga tushgan xabarga ko'ra, shu kuni soat 15:00 Qarshi shahri komanda mufeyida yashovchi Qarshi shahar 27 sonli maktab 8 sinf o'quvchisi tan jarohati olib shifoxonaga tushgan. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida uni shu maktabda o'quvchi yuqori sinf o'quvchilari urib tan jarohati yetkazganligi to'g'risida ma'lumotlar to'plangan. Keyinchalik mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jinoyat ishi doirasida olib borilgan dastlabki tergov harakatlari davomida mazkur jinoyat yuqori sinf o'quvchilari tomonidan sodir qilinmaganligi aniqlangan va hozirda ushbu holat bo'yicha qo'shimcha tergov harakatlari olib borilmoqda. Dastlabki tergov ma'lumotlaridan kelib chiqib, o'quvchining otasi bilan ham suhbatda bo'lib, uning fikrlariga qiziqdik. Har bir ota o'zini farzandini yomon yo'lga kirib ketmasligi uchun harakat qiladi. Men to'g'ri o'rgandirma tanbeh berganman, lekin u darajaga tan jarohati yetkazmaganman. Hech qanaqa berga yoshirinadigan narsa yo'q, hammasi ochiq-oydin ma'lum. Ota-ona tomonidan bolaning to'g'ri yo'ldan og'ishmasligi uchun tanbih berilishi unchalik yomon ish emas, ammo vaziyatni o'rganmasdan turib, asoslanmagan xabarlar ortidan shovshuv chiqarish o'smirlik yoshidagi bolaga salbiy ta'sir ko'rsatadi, deydi markaz rahbari bu haqda to'xtalar ekan. Shu o'rinda ijtimoiy tarmoqlar faollaridan biror bir ma'lumot yoki murojaat kelib tushganda avval uni tekshirib, so'ng axborot sifatida tarqatish shartligini eslatamiz. Shovshuv ko'tarib bong urishdan oldin shu tarqatayotgan yolg'on xabaringiz kimnidir taqdiriga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinligini unutmasligingizni so'raymiz. Mazkur holat Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatining alohida nazoratida tergov yakuni bilan qo'shimcha ma'lumot beramiz. Farzand har bir ota-ona uchun aziz ne'mat. Uning tovoniga tikan kirsa, og'rig'i ota-onaning yuragida bo'ladi. O'quvchining bu kuyga tushgani afsuslanarli hol albatta, biroq birgina noto'g'ri qaror yoki noto'g'ri harakat vaziyatni bundan ham battar ahvolga keltirishi mumkinligini ham inkor qilib bo'lmaydi. Gap voyaga yetmaganlar xususida borarkan, bu boradagi har qanday qaror jiddiy e'tiborga olinishi lozim.